Had bets, look. Okay, head bet to Wiz, head bet to win. Okay, there's some danger, there's something bad's gonna happen. Açın bro, agar uşa işinde kımasa yaman narsa burada digen bursa, uşanda head bet işletilerdi. Manı bur, certain situations, manı bur halatlar işletilerdi. Umumi halat işletilmeydi. Bana I have to meet Emmy in 10 minutes. I better go. Kid, bundaki fakat fiil de özgürler. I had better do something. I had better go. I had better eat. I had better call. Okay, yeah, that's right. I had better kid to came. I had better to do. I had better to go mas. I had better go. I had better eat. I had better call. Okay. For example, look, I have to meet Emmy in 10 minutes. Umut'taki Emmy bilen. Uçuşum gerek. I better go now. Has git kendim ya. Şu kete kalay. Or I'll be late. Bu mesele geç kalamam. Bunda her daim bu mesele bir anlarsa yaman anlarsa bu olabiliyor halı dışı temiz. Shall I take an umbrella? Zontik ne olayım mı? Yes, you'd better. Ola gelin yaşa. It might rain. Yağmur yağışı mümkün. We'd better stop for petrol soon. Tezir adamı benzinge tohtamasak bu meydi. The tank is almost empty. Ha. Değerli tügel edip kaptı. Almost empty. Değerli bu şap kaptı. Yok ki. Sen bol maydı. Bazı ağızda gidip kapınca mesela ya, has gitmesen bu meydi. Hiç kalan olmasın. Yok ki. O zotiki ne olmasın bu meydi. Yağmur yağış yok ki. Man, we'd better stop. Benzinli tohtamasın bu meydi. Olmasın yolunu kap gitmemiz. Yes, you can. For example, look, you tell me, sir, unga ishonmagani yaxshi, juda yomon odam. Yoki unga ishon, okay, then, no, sir. Ama mesela otorning tili bo'q bo'lgani yaxshi, juda ham xavotir olishyapti. We had better call. The call your parents. You'd better call your parents. Look, you'd better. Let's look at some examples. Keler, misaller ko'p chiqamiz. Let's look at some examples. Okay, you'd better. For example, hey, you'd better go home now before the rain starts. Yağmur yağmasını aldın. Bir ketaka. Bazı da bunu alamam taşıma kılınadı. Yani kal. Ketaka al, bara kal, ye kal. Okay. For example, you better go home. Bir ketaka. He'd better pay me back that money. U menga pulni that he owes me. Mendan olgan qarzini qaytarsin tezda deyapti. Or else bo'lmasa deyapti. Nima quq deyapti? Or else bo'lmasa yomon bo'ladi deyapti. Or else degani or else bo'lmasa. Okay? Or else bo'lmasa yomon bo'ladi deyapti. Ha. Nega olsa? Bo'lmasa. Masalan, qo'rqitgan ishimiz qanday? Hey, you had better come early next time. Kimsa var? Ertaga yana yaxshi. Or else. Make or else. Bo'lmasa. Atat. Or else. Okay. For example, you better bring your flash. You better bring your USB. Flash kelib kelgani yaxshi. Or else, bo'lmasa, qop ketasan. Okay.
Bu. Yerberi har yap. Şaşılgan yaş. Yok ki ne madem zeken? Bunu ahirge şaşlaka. Bulaka şaşlaka. You're better. Hurry up. You're better. Be careful. İta bu gani yaş. Hop. You're better. Be careful. You're better. Be on time. Next time. You're better. Believe it. E bunu işan gani yaş. You're better. See a doctor. Doktor ge. Körün gani yaş. Bu masa kesil op olasa. Bitter okit edi. You're better. Leave right now. Hazır vakit gani yaş. Bu masa yaman bolad. You're better. Leave right now. Should ge yakın sinonimi. Should bula farkını mı? You should leave. Haz ketişin kerek. You better go. Ket gani yaş. Okay? You better shut your mouth. O vazini uçur gani yaş. Hop. Bu masa hazır yaman bulad diye. You better shut your mouth. Ya ki ağzını uçur aka. Ya ki ağzını uçur sen bulmaydı mı? E bulmaydı iken bu. Ağzını uçur sen bulmaydı. Canım şu yaptı. Siz bana şu halatlarını mı kılalım zeken? For example, you better call the cops. Cops de gelene polisiye. Telefonu gelene yaş bulması bunlar ketmeydi. You better call the cops. You better get some sleep. Ha, az gine uxla olmasan bu meydi. Ya ki az gine uxla gelene yaş. Yaxsı uxla paraqa. Damalaqa yaxsı. Okay. Muradlı o okay, televizyon kurmagani yaxshi. That's right, you had better not watch TV. Televizyonda kurmagani yaxshi. You had better watch with the kurgan unchi tushunmaydi. You had better not watch TV. Televizyon kurmagani yaxshi. Okay. Yaxshi ko'rmay qo'yaqo yoki okay, now for example or so you tell me you are saying qilgan yaxshi hop now sir bankga ertaga borganingiz yaxshi hozir abitur kelib qolasiz. Yani bugün morma gelince aşk olsa çi. Not go, that's right. You better not go to the... Sir, look. You better not. Bu sayın ne okularken? Magenin yakşı. For example, you better not do it again. Bunu kayıtlayıp, kayıtlayıp kımagenin yakşı. Bu masa. You better not do it again, okay? Or else... You better not screw up this time. Screw up degani barbod qilmoq, hammasini chippakka chiqarmoq. You better not screw up this time. Bu safar ham yo'lni barbod qilmagani o'tgan safar o'xshab deyapti. You better not screw up this time. You better not let dad hear you say that. Dadang sen bunaqa eshitmagani yaxshi. Bo'lmasa deyapti. Chiraq, chiraq. Okay? You better not let dad hear you say that. You better not let dad hear that you are late. Adang eshitmagani yaxshimi, kech qolganingni. You better not let dad hear that you are late. Adashim, not faqatgina mana bu you hadn't better deyolmasanglar bo'ldi. Hop. The jacket looks good on you. Did you get zo'r ko'rinyapti ustingda? Are you going to wear it? Olasanmi? I better not. Olmaganim yaxshi, it's too expensive. You don't look very well. Ko'rinishing yaxshi emas. You better not go out tonight. Bu tashqariga chiqmagani yaxshi. So now you tell me, siz qator tayyorlanganingiz yaxshi. Prepare. Qattiqroq. Harder, right? Like you better study hard. Qattiqroq o'qiganingiz yaxshi. Or else, bo'lmasa, you know. Okay. I better phone Chris.
Chris'ga telefon qilganman, telefon qilib qo'ya qolay deyapti. Heriday. Shunday emasmi? Okay, head betini o'tgan zamonga ishlat bo'lmaydi, faqatgina kelasi zamonga ishlatiladi. Masalan, I better go to the bank now. Balki hozir bora qolay. I better go to the bank tomorrow. Ertaga bora qolay, bugun kech bo'ldi. Borsam yopiq bo'lsa deyapti. Lekin o'zbek tilida bichachon aqolli o'tgan zamonga ishlat bo'lmaydi. Masalan, kecha bora qol, bo'lmaydi shoshma. Ingliz tilida ham. Hali ingliz tilida qala. Hozir bora qol. Ertaga bora qol bo'laradimi? Bo'laradi-da, hozir bora qol banka yoki ertaga bora qol. Lekin o'tgan hafta bora qol, bo'lmaydi. Ingliz tilida ham adashib men I better go to the bank yesterday deb bo'lmaydi. It might rain. Yağmur yağışı mümkün. We better take an umbrella. Zon tekinden ova gelmez yaşşı. Okay. Now, you tell me, look. Üçke yazmaya karşı mı kurşun? Çünkü iki tane üçke ova gelmez yaşşı imtihan gibi. Might not. Sor. Şunun için sor. Şunun için. Kitap çıkıp organizasyon. Look. Your pen might not write. Rüçke yazmaya karşı mümkün de. Şunun için sir. You better take two pens. You better take two pens. İki türlü çıkıyor organize yaxşı. Okay? Oh, better bulan şu da farklı kaylar. It's late. You better go. Keçi bol ketken ketaka. And you should go with a chi. Keçin kerek. Hop. As I mentioned it earlier, so older I'd be getting dick. You had better in malum bir halat için şatamız. We use you had better only for specific situations, not for things in general. Umumi halatları işletmeyemiz. Mesela, sen keçin gerek. You had better go right now. And you are always at home. Sen her zaman videoda oturursan. You should grab more for sen kupra, taşkari kupra çıkışın gerek. Hazır mı yok umumen mi? Umumi halatta şu head better bu mıydı? Mesela test testlerde should degan variant bo'ladi, head better variant bo'ladi. Siz uni farqiga borishlik kerak. Masalan, deylik, hop, o'ynama, masalan deylik, o'ynamagan yaxshi partani sindirib qo'ysam bo'lsa, head betterimi shouldmi? Ikkala o'yin bo'laveradi. You shouldn't play, you had better not play. Lekin, hop, okay, yosh bolalar ko'proq futbol o'ynash kerak yoki sport bilan shug'ullanish kerak bo'lsa, shut bo'ladi faqat. Chunki faqat sen yoki bunga aytganim yo'q. Bolalarcha aytayapman. Ana shunda endi umumiy gap bo'lsa, faqat shut bo'ladi. Bitta odam, bitta holatga bo'lsa, ikkala u ham bo'laveradi. Masalan, deylik qaylar, okay, stop it guys. Masalan, men quloq solgani yaxshi menga desam, you are better than bo'ladi, you should listen to me. You are better listen to me. Endi o'quvchi o'qituvchiga quloq solish kerak. Students should listen to the teacher. Unga head better bo'lmaydi, chunki faqat unga aytayapman. No, general. General da faqat should and specific situation ga you can use either of them. You are better girl, you should girl. Sayrohan, you tell me, for example, look, biz otanızı gördüğüm 500 kere desem ki, help, should bu meydim mi? Olur adım, you should help, you had better, olur adım. Endi, endi, bağlar otanızı gördüğüm 500 kere desem, fakat, should, that's right. Keyin maslahat berganda qaylar shu ishlatiladi.
Hal aytganda xirla, head betterdan boshlamasa ekan, agar o'shani qilmasa, biror yomon narsa bo'lish kerak. Masalan, it's a great film, zo'r film ekan. You should go and see it. Borib ko'rishing kerak-da. Ko'rmasang, mana biror narsa yomon bo'lib qoladimi? Yo'q. The film starts at 8:30. 8:30 boshlanadi. You better go now. Hoz ketgani yaxshi. Hoz ketsa yomon narsa bo'lmaydi. Nima bo'ladi yomon hoz ketmasa? Kech qoladi. Qayla, endi farqi nima? Shudda agar uni qilmasa ham ichi yomon narsa bo'lmaydi. Betterda uni agar qilmasa yomon narsa bo'ladi. Masalan, aytyapmiz-ku mana, ey, bo'lmasa, o'zi aytyapti, oxirida buni orqada bo'lmasa degan narsa bo'ladi head betterning orqasida. Bu aytilmaydi. Masalan, shapkani kiyib ol. Nima bo'ladi endi head better? Yeah, you better put on your hat. It's cold outside. You might catch cold. Shamollab qolishing, you might catch cold, okay? You better. Yushidan bo'laveradi. Lekin qaylar. Okay, sen etro, masalan, ert uyg'onish kerak bolalar. Bunday svejiy bo'ladi-da, desam. Shut. Men ertad uyg'onmasam kasal bo'lib qolasizlar, ert turmasanglar. Yoki bolalar kitobchi ertalab svejiy kallaga o'qish kerak, desam. U ham shut. Yo'lbetda bo'lsa nima bo'lib qoladi? Unda buni headbetter ertalab o'qimasanglar nima yomon narsa bo'ladimi? Demak, farq nima ekan? Headbetterda uni bu bajarmasa yomon narsa bo'lib qolish kerak. A shu yerda biz maslahat xolos. Maslahat xolos bu. Okay? Masalan, buchkani o'ynama desam, o'ynamagani yaxshi, xo'p desam, unda qaysi biri? Ko'proq headbetchi. Chunki bo'lmasa sindirib qo'ysa yoki uraman, shunaqa narsa bo'ladi. Okay, that's the difference, okay? So, should head better. It's time to go home. It's time to go home. You get any vaqt. It's time for us to go home. Kimga mo'ch bo'lsa for us dedilar. It's time for us to go home. And like, it's time to play a game dedilar. It's time to play a game. It's time to play a game, right? So it's time. It's time to. It's time to go to school. It's time to get up. Hey, it's time to get up. Wake up. It's time to get up. It's time to get up. It's time to pick up. Pick up degani sumkasiga narsalarni solmoq. It's time to be moving. Ketadigan vaqtimiz bo'ldi. It's time to go now. It's time to clear up. Clear up. Masalan, haftada bir marta, it's time to clear up. Tozalaydigan vaqt bo'lib qoldi shu xonani ham. It's time to clear up. Come on, it's time to go home. Come on, bolaqo, it's time to go home. İyi ki dediğin vakti oldu. So it's easy, not so difficult. It's time. Drink up. Each word together. Hop, up degeni bir ahir geçe together degen bana bulur. Mesela it up degeni bol together avukat yine. Drink up bol iç bunu öğrenin. İç. Hop, thank you. Drink up mega. İç dediğin vakti oldu. It's time to go home. Qayerlar, lekin undan keyin egalik olmoq keladigan bo'lsa, o'tgan zamon shakli ishlatiladi. For example, it's time we went home. For example, in qayerlar, it's time we played the game. Oyin o'ynadigan vaqtimiz bo'ldi. Bu ma'nosi bir xil. It's time we played the game. Oyin o'ynadigan vaqtimiz bo'ldi. It's time we got up. Turadigan vaqtimiz bo'ldi. It's time you got up. Sen turadigan vaqting bo'ldi. It's time you got up. Shunaqa formula, shakl shunaqa. Ular shunaqa ishlatiladi. Masalan, mana sizga ko'rsatib berishim mumkin, mana it's time you. Lekin ma'nosi o'zgarmaydi. It's time you grow up. Grow o'z hozirgi shakli, endi grew qaysi zamon? O'tgan zamon. It's time you grew up. Ey, katta bo'ladigan vaqting bo'ldi, qachon yosh bo'lan ishini qilib yuraverasanmi, deyapti. Mana it's time you went to school. Sen
Maktab ketadigan vaqting bo'ldi. It's time you went to school. It's time you pick it up smoking. Chekishni tashlaydigan vaqting ham bo'ldi seni. Uyga vazifani qiladigan vaqting bo'ldi seni. Did your homework. It's time you did. I said we use past simple, okay? It's time you did your homework. Doğru, başlangıç ozgina it's a bit different, it's a bit strange, ozgina g'alati, but you'll get used to it. Moslashib qolasizlar, you will get used to it. It's time you did your homework. Now you tell me. Ayt oqlanadigan vaqtimiz bo'ldi ayda. It's time you. That's right, had dinner. Correct? It's time we had dinner. It's time we had dinner. Now you. Xona tozalaydigan vaqt bo'ldi. You clean it. That's right. The room. It's time you clean the room. You tell me, okay, okay. Come to senses degani es hushini, aql hushini yig'ib olmoq. It's time you came to your senses. Es hushini yig'ib oladigan vaqt bo'ldi, deyapti. Ahmoqgarchilik qilaverma ha deb. It's time you came to your senses. Okay? Everyone listen to me. You two, you three. Hey, you three. It's time you came to your senses. Okay? It's time you made some serious money. Bunda ciddi pul topadigan vaqt bo'ldi. Qachongacha mayda pul ishlaysan, deyapti. It's time you get a proper job. Ish topadigan vaqting bo'ldi seni ham. Katta bo'lib qolding, deyapti. It's time you got a proper job. It's time you got a proper job. Ko'rib turganlardek, as you can see, everything is in the past. Hammasi o'tgan zamonda. Everything is in the past. Came, made, got, started. It's time you started on your homework. You was feeling boshlaydigan vaqt bo'ldi. Televizor ko'radigan vaqtimiz bo'ldi. Ichkarida boshlandi. Hamma ichkariga. Look at some examples. Look. It's time they were here. Ular shu yerda bo'ladigan vaqt bo'ldi. Why are they so late? Nimaga ular kech qolyapti? Demak, bundan keyin o'tkazib boshlatamiz ekan. Went, did, were. The situation can continue. Vaziyat bunday davom eta olmaydi. Davom etishi mumkin emas. It's time you did something about it. Biror narsa qiladigan vaqt bo'ldi. It's time you did something about it. Okay, you can't learn English like that. You can't learn English like that anymore. İngiliz tilini bunday o'rganolmaysizlar bundan buyog'iga. It's time you started learning English seriously. Jiddiy o'rganadigan. It's time you started learning English seriously, okay? He's really selfish. Joe Hidbin. It's time he realized that he isn't the most important person in the world. Bu aytyapti, u juda ham xudbin, u dunyodagi eng muhim odam emasligini anglaydigan vaqtdan bo'lib qoldi, deyapti. Okay, it's about time. Ko'pincha qachon ishlatiladi? Xo'p, qachon tanqid qilganda? It's about time degani endi shuna qilsa ham bo'laveradi, shuna uji allaqachon shuna qilish kerak edi degani. Masalan, Jake is great talker. Jake juda great talker. Zo'r gapiradi. Faqat gapiraveradi. But it's about time he did something instead of just talking. Lekin u faqat gapirishni o'rniga biror narsa qiladigan vaqt ham bo'ldi. Masalan, xonam kirib bo'lsa ishlab ketsa, "Sir, it's about time you cleaned your room." It's about time bizga bo'larmidi masandalik. It's about time he did something instead of just talking. Gapirishni o'rniga biror ish qilsa bo'larmidi? It's about time to make it. Sen bular mıydı? For example, alert. Or
It's about time teachers started to get tough with bullies. Bully degani hali bezorlar. Yosh bolalarda kuchini ko'rsatadigan maktab bo'ladi-yu, o'shalarni bullies deyiladi. It's about time teachers started to get tough with bullies. Get tough degani jazolamoq. Ana shu bezorlarni jazoladigan vaqt bo'lib qolmadimikin? Ya'ni jazolasa bo'larmidi? Yoki It's about time our team won. Jamoamiz yutsa bo'larmidi hech bo'lmasa bu o'yinda? Okay. It's about time you cleaned your room. Xonangni hozir tozalab qo'ysang bo'larmidi? It's about time you cleaned your room. Yoki It's about time qachon dashmasa bo'ladi masalanlik. It's about time our team won. Bizning jamoamiz qachon yutarkin-a? It's about time you cleaned your room. Qachon tozalaysan xonangni? It's about time we updated our software. Software degani dasturimizni update degani yangilamoq. Dasturimizni qachon yangilaymiz? O'zi yangilasak bo'larmidi? Eskirib ketdi-yu. It's about time we were heading home. Heat degani yo'l olmoq. It's about we were heading home. Uyga yo'l olsak bo'larmidi? It's about time I cleared out this closet. Mana bu shkafni men bir uborka qilib tozalab qo'ysam bo'larmidi? Ketaverarkan, it's about you got a job. Ish topsang bo'larmidi? Ish topsang bo'larmidi yoki qachon ish topasan? Desa ham bo'larmidi. Qachon birinchi o'rin olasiz? Birinchi o'rin olsangiz ham bo'lardi harakat qilib. Time you got first place. It's about time you got first place. And you? Qachon katta bo'lasan? It's about time you Nima hal ko'rdik-ku? Grew up. It's about time you grew up. It's about time you grew up. Qachon katta bo'lasan? Okay, qaylar qachon tu ishlatiladi, qachon o'tkazaman when ishlatiladi. Masalan, it's time dan keyin, it's time dan keyin reski fe'l kelsa, go to go keladi. It's time dan keyin I, we, they, you kelsa nima ishlatamiz ekan? O'tgan zamon. Masalan testda mana It's about time deyapti-da. It's about time degan 3-4 kelsa nima qilasizlar ekan? To'ligini olasizlar. It's about time masalan deylik to clean the room. Yana agarda bu yerda it's about for you bo'lsa-chi? Undan olasan buni clean o'rniga. Bunda ham to clean olasizlar. For borda chunki mana qaylar. Agarda for bilan kelsa to'ligini olasizlar. Endi qachonki mana hozir. Endi for ham emasda mayda you turibdi. Endi nima olasizlar? Clean it bo'ladi. It's time dan keyin he, she, it, you, we, they kelsa o'tgan zamon olinadi. Qachonki for bilan keladigan bo'lsa for us, for me, for you bo'lsa to olamiz. It's about time for you to clean the room. Endi yoki kishisi kelmasa ham to olamiz. Demak, it's about time to clean the room. It's about for you to clean the room. It's about you clean it the room.
Men it's about time that ki riski bana böyle kegen bosa. Böyle tuvalasla. To clean the room, to tidy up. In the for you kegen bosa yam. Tuvalasla. In the universe kegen bosa kiyen. Clean it olasla. But it's about time we bosa chi. It's about time we. Clean it bolad. Bana unna ki risk hilkisi de yaptım. And it's about time for us, what's that? To clean. Like it's about time to clean. It's about we, what's that, can clean it. Almış kese, ha? Almış kese, utkese malasılar. Time ne ki? It's a cup. Look. Coffee, çay, etc. ve hakeza. Coffee, çay ve hakezalarını iç için işletiler digen. Handle. Üşögüçü bar, round, kiçkine yumalak idiş, konteyner idiş degen. Okay, bu ne mayu? It's a cup. Three, correct. Right. So, köp yıl yaşay degen, bergler ve branch degen, şahları bar bugen, judayam baland o'sim plant o'simlik bu tree correct yangi so'zlar okay look branch making shoh shabba leaf bilasizlar leaves barglar qolgan menimcha plant o'simlik demak qaylar tarjimasi bu yerdan boshlanadi juda ko'p yil yashaydigan barg va shoxlari bor bo'lgan juda novcha o'simlik is a tree. What is it? You are not playing. They are playing. Chumala. Ant. Okay, look. Very small insect. What again? Hasharat. Which lives under the ground? Yer tagida yashaydigan juda ham kichkina hasharot. O'sha yerda o'zini topsa bo'ladi. Bu yog'i in large and well organized groups. Juda katta, juda ham yaxshi organized degan juda ham yaxshi tashkillashtirilgan ijtimoiy guruhlarda yashaydigan xuddi odamlarga o'xshab ularda ham ishchisi bo'ladi, ular himoyachisi bo'ladi, onasi bo'ladi. Breakfast correct. Breakfast. The first meal of the day. Kunning birinchi ovqati. Breakfast correct. It is breakfast. What is it? You are playing. Qara o'qi. Menga qarama. It's a room. Bu xona bu. Kitchen. Look. Ovqat pishiriladigan yoki tayyorlanadigan xona the kitchen what is it what surface yuza flat tekis flat surface table correct usually separated by four legs to't oyog'i bor. Sapir degani o'sha tayangan, to't oyog'iga tayangan narsalarni qo'yish uchun ishlatiladigan tekis yuza the table. What is it? Door. Door correct. It's a door. Eshik. Okay, aytyapti. Qachonki when you go into out of your building, qachonki xonaga kirganingda or out of yoki chiqganingda sen that you move siljitasan uni binoga xonaga yoki vehicle degani avtolov mashinaga chiqganingda yoki when you open a cupboard yoki shkafni ochganingda suradigan narsa it's a door okay ko'pincha yoki wood taxtadan yoki glass shisha yoki etc va hokazo yasaladi Either? No. Rain. Correct. Water that falls in small drops from the clouds in the sky.
Osmondagi bulutlardan yog'iladigan suv rain. What is it? No. Yes, you can tell me. Just don't raise your hand. Okay, bazı sözler bir adamdan sonra. Okay, listen. Color, rang, taste, tam. No. Necessary, kerak. Bol endi. Liquid, suyuklik. Water, correct. Hop. Hayvon, o'simlik va hayvonot olami uchun juda ham necessary, kerakli bo'lgan yomg'ir, masalan, yomg'ir sifatida yog'adigan rang va tamsiz suyuqlik. Okay, without color or taste, without color, rangsiz or taste, tamsiz. Look. Okay, writing on deyip üstüge yazıladigan, yazışı işletiladigan, rap degan uğramak. Bazı da wrapping things narsalardı, uğraşı işletiladigan. Rap ne meyken? Uğramak. Uğraşı işletiladigan. Film degan, cüdeyem ingiçke bugen materyal. It's a paper. Your name?